Atmosferani qaranglar, qadirdonlar, zo'rmi? Ko'kcha masjidining yonida 10 qavatli mana shu novostroykamizning 7-chi qavatida 124 kvadrat metrli xonadonimiz sotilyapti. Hozir buni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Xonalarga bo'lib qo'yilgan, peregorodkalar qilib, uyga kirib kelishdan tushuntirib bera qoling. Uyga kirib kelish bu tarafi bitta hojatxonasi, bu yo tarafda kattagina xona mehmonxona qo'rsanglar ham bo'ladi. Bu yo taraf vanna yuvinish xonasi bo'ladi va oshxona, bu yo tarafda ham balkon bor. Endi mana oxirgi 3-chi xonamiz shunaqa ko'rinishda bo'yapti. Narxini ham aytamiz, novostroykani hozir tashqari tarafdan ham ko'ramiz. Qadirdonlar, novostroykamizni tashqari tarafdan ko'rinishi quyosh botishini qaranglar. Ko'kcha masjidini oldida 124 kvadrat 1000 dollardan so'rashyapti. Tepasida kelib baraka qilsanglar, kelishtirib berib yuborishadi. Pul zarilib sotishyapti. Telefon qo'yrasizlar.